hiç kim ben bunaka cesaret mi ne ham? Halk uçum, prensip, devlette, ben binlerce polis uçum, halkın norozu kovuyorum. Hiç kim ben bunaka duk yetmiydi. Ne demek ki? Hamma vatanparvar bo'lish kerak. Bu O'zbekiston bitta odam emas, mansabdor shaxs emas. Konstitutsiya mana kuchga kirdi. Referendumga o'zgartirish kiritildi. Demak, buni hozir hosili bo'lish kerak. Xalqimizni rozi qilish kerak. Xalqimizni norozi qilayotgan hozirgi prezidentimiz siyosatini tushunmayotganlar, uxlab yotganlar. Qornini do'q olib, xalqni bitinga olmayotganlar eshitibsiz. Quloqingizni yaxshilab tozalab olinglar. Nimagaki bu 7 yillikda prezidentimiz tomonidan katta mara qo'yildi. Sizlarni anu aldar ko'sa halkı, prezidenti aldaş bir şey utmuydu. Ve yukarıdaki mülazimler içki işlege ulanı hadımlarını halal işle vatken, kunutun işle vatken içki işle hadımlarını içki işle hadımına kırptırıp bütün içki işle fidaya işle vatkenlerini obrosunu çürü vatkenler halkı içinde nefret yukatı vatkenler ne işten boşa çıkıyor. Ne demek ki Polat Babacanım'a keçe çürü zor çarşıldılar. Ne demek ki içki işle tizimi de hayır, no fuck hakim mi? Yukarı digini, topşırığını bacarıp içki işlege. Nefret. Halkı içi de obrosuzluk opkevotken bize içki işle kadınlardan bize kutuluşumuz gerekiyordu. Ve huddu şunlar. Ali sütte, tuman sütleri de. Bahtiyar İslam babam, cüdü kodda ıslahat obor vattılar. Bana bize bana hamkorlik vattılar. Halk deputatı, halk fikrini şu devlet organlarına, işlemiyatken organlarına. Prezident için git kızarımız. Demek ki bize korkalpa buluşunu haklamayız. Andijon voqeasini qaytarishni xohlamaymiz. Parkent voqeasini qaytarishni xohlamaymiz. Yurtimiz tinch bo'lishni xohlaymiz. Prezidentimiz juda katta marra olganlar. Prezidentimiz juda katta siyosat olib boryaptilar. Kim prezidentimizga, davlatga, xalqqa, davlatga, prezidentga ishonchsizlik olib kelayotgan sud tizimida bo'ladimi? Tuman sudlaridanmi? Oliy suddanmi? Agar ta'ziq bosim o'tkazib, tadbirkorlarga, fuqarolarga orqasida tanki yo'q, hech kim yo'q, kambag'allarga boshqacha standart tanış bilişi var, orkasında tankisi var, qo'ng'iroq qilgan odamlarga boshqacha standartda qarashdan biz voz kechishimiz kerak. Buning uchun ichki ishlar tizimini tozalash bo'yicha Polat Bobojon, Zokir Almatov juda katta taklif, juda naqamdan chiqyaptilar. Nimagaki sonaladi, yo tergovladi, yo bo'lmasa ichki ishlar ko'chada o'zini tutishi, madaniyati, gaplashishi, ularga forma xalqqa himoya qilish uchun berilgan. Konstitutsiyamizga rioya qilishi, xalqimizni kambag'al bo'ladimi? Oddiy orqasida hech kim yo'q bo'ladimi? Yo o'rtaqol bo'ladimi? Yo vazir bo'ladimi? Yo senatda qarindoshi bo'ladimi? Yo administratsiyada ishlaydiganmi? Yo yuqorida ishlaydigan mulozimniki bo'ladimi? Bir xil standartda qonun bir xil ishlash kerak. Hozir nima bo'yapti? Hokimlar yer sotgan, hokimlar korrupsiya bilan tushgan, milliard trillion pulni yo'q qo'yib, tadbirkorni xona vayron qilib, fuqaroni xona vayron qilib, hokimlar mazza qilib yuribdi. Andijon tumani, Andijon viloyatida ham ta'minotchi mana asos odani bir marta emas, ikki marta qamadilar. Nima bo'ldi? Dumilarni bosib qo'ydimi? Albatta, dumilarni bosdi. Juda katta sirlaringizni bilyapti. Korrupsiya holatlarini bilyapti. Bor, xalqqa ezvotganinglarni ijtimoiy tarmoq prezidentga yetkazyapti. Asllar uni nima qilasizlar? Ming yillik anaqasini qopib, anu odamlarga yozdirtirib, yo'q joydan qo'liga kishanni qilib qamab yuborasizlar. 2 yil, 2 yarim yilga qamab, yana O'zbekiston fuqarosi Jo'rabekka turmushga chiqqan, qaray, qamaganlar qamagan. Ularni o'zini takasat qilishiga, mollarni olib borib bergani, to'g'risi bu yerda qolib ketirib, keling, asosodiga yozib bering. Kredit olgan boshqa, ko'chada yuribdi, bankdan kredit bergan boshqa, ta'minotchini krayni qilyapsizlar. 68 million uchun qamash mumkinmi? Advokatsiz qamash mumkinmi? Sudga chaqiryapsizlar-da, bir pasda qamoq jazosini berib yuboryapsizlar va 2,5 yilga qamayapsizlar-da, yana deportatsiya qilib, Qirg'izistondan tushgan kelinni deportatsiya qilyapsizlar. Ey, qaysi miya bilan qilyapsizlar? Qaysi aql bilan, qaysi bu prezidentimiz kuyib pishib Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston endi birlashtirib quda andachilik chegaralari ochilib, endi ozodlikka chiqib, bu O'zbekistonga kelin bo'lib chiqqan asozodani 3ta bolasi bor, nevarasi bor, qudalari bor. Ularni asozodani qamab, ya'ni qamoqni o'ta bo'lgandan keyin O'zbekistondan deport qilib yuborasizlar. Bu qaysi zakonga ana qilib? Eri xotin bo'lsa, itak ajrim ko'p bo'lsa, bu Andijonda, Paxtabodda, Andijon viloyatida Paxtabodda uy qurgan bo'lsa, abetta ishsizlik bo'lsa, Rossiyadan butun umr o'shatdan qilib eri xotin uyini qurib, endi tinch yashayman desa, sudsiz, boshqasiz O'zbekistonga uchib kelayotganda asosodani Bashkirada qamadilar. 6 oy yerda o'tirdi. Ming rahmat prezidentimizga. Ming rahmat Polat Bobojonovga. Ming rahmat Davlat xavfsizligi Absalom Azizovga. Ming rahmat Oliy sud raisi Baxtiyor Islomovga. Erini ham, o'zini ham ozod qilib oqlandi. Andijon viloyatida emas, Farg'onada Toshkentga kelishdi dedi. Men Andijonda dedi, Andijondan uyushgan ular dedi, sud mustaqil emas. Mani dedi, boshqa tumanda sud qilinglar dedi. Boshqa tumanda sudlar sud oldingi asossiz anaqalari qilinib, oqlov qarori oldi. Endi oqlov qarori olib, eri o'g'li bilan Moskvaga tirichilik qilgani, endi asosodagi ham viloyat hokimi Shuhrat
Shuhrat akaga yarashtirib qo'ydim. Shuhrat aka, shu oilani matbuot kotibi qilib oling. Shu insonlarni yarashtirib qo'ydim. Siz Andijonni boshisiz, prezidentimiz ishongan vakilisiz. Shu insonni himoya qiling, sizga ularga mana naqa qilingan. Yo'q dedi, bular men qamoqda chirib yubormoqchi edim. Yaxshi olim aka, siz o'rtaga tushdingiz. Ana Imona qizi, farzandlari, men ularni o'zi qamoqda chirib yubormoqchi edim dedi. Bu gapni nima haqqi hokimni nima haqqi bor? Kim ichki ishlarga, prokuraturaga sudga topshiriq berib, kimnidir qamoqda chirib yuborishga nima haqqingiz bor? Shunchalik alamzodadamiz siz? Yo shunchalik sirlaringiz bormi? Nimaga blogerlardan qutib olasizlar? Nimaga blogerlarni bitta-bitta arzimagan narsa deb qamoq yuboryapsizlar? Nima prezident siyosatiga qarshimisizlar? Davlatga, prezidentga ishonchsizlik olib kelishga nima haqqingiz bor? Bu butun viloyat hokimlariga bu ko'z ochilsin. Endi siyosat shunaqa bo'ladi. Shaxsan prezidentimiz kecha Saida Mirziyoyev ham, Komil Allamjonov ham, hamma blogerlar davlat tarafidan davlat anaqasi himoyasiga olinadi. To'g'ri, asosli tanqid kelajak mevasi. Tanqid bor joyda o'sish bo'ladi. Nimaga? Yerlar talon-toroj qilinsa, xalq oyoq osti qilinsa, tadbirkorlar xonavayron bo'lsa, nimaga yortib chiqmasin? Nimaga ichki ishlarda ayrim ichki ishlar xodimlari nopokligi tufayli qamoqxonada, hibsxonada, so'roqxonada o'ligi chiqyapti? Uyalmaysizlarmi? Zokir Almatov bunaqa sizlarga tarbiya bermagan. Po'lat Bobojonov doimo juda yaxshi inson Po'lat Bobojonov, Zokir Almatov. Sizlar rahbarlaringizga gap tekizyapsizlar. Halol butun umr ichki ishlarga umrini bag'ishlab qilgan, jonini bag'ishlab qilgan, qon yutib, jon yutib vatanni himoyachilari kunutun ishlayotgan ichki ishlar xodimlarini ayrim ichki ishlar xodimlari sharmanda qilyapti. Ularni ming yillab ishlagan ninadan qazib obrigini bir tin qilyapsizlar. Shu uchun Po'lat Bobojonov, Zokir Almatov kechiga chiqishingizdan keyin butun xalqimiz sizni qo'llaymiz. Ichki ishlardan nopok ishlayotgan hokimlarni yo yuqoridagi mulozimlarning topshirig'iga bo'la xalqqa noroziligini olib kelyotgan, adolatsizlik olib kelyotgan, davlatga, prezidentga ishonchsizlik olib kelyotganlarni hammasini ishdan oling. Nimaga? Nimagaligini men aytaman. Bu formani dog' chirishga ichki ishlar xodimlarini kunutun ishlayotganini bilaman. GAI xodimlarini, ichki ishlarni, milliy gvardiyani, davlat xavfsizligini, prokuraturani, oliy sudni halol ishlayotganlar bor. Lekin nopok kimnidir topshirig'ini bajarib, prezident davlat siyosatiga qarshi ketayotganlarni hammasini ishdan olish kerak. Nimaga? Xalq qabulxonasiga borishyapti odamlar. Prezidentga borishyapti, senatga borishyapti, oyog'i tugamayapti. Murojaat butun O'zbekistondan kelyapti. Mana bugun Qoraqalpoqdan kelishibdi, Andijondan kelishibdi, Qo'qondan kelishibdi. Butun respublikadan prezidentni komandasidagi, prezidentni siyosatini qo'llayotgan, xalqqa, davlatga, prezidentga ishonch olib kelyotgan, bizani ham eshitadigan odam bor ekan, bizani ham himoya qiladigan odam bor ekan deb Olim Sulaymonov YouTube kanalidan faktsiyasi qilgandan keyin telefonim chiqib, hamma kelyapti. Nimaga? Demak, nohaqlik bor ekan. Adolatsizlik bor ekan. Adolatsizlik borligi uchun hozir prezidentimiz bu 7 yillikda referendumga o'zgartirish kiritilganda, konstitutsiya kuchga kirganda hech kim haqqi yo'q eskicha ishlashga. Har bitta qonunlar, qarorlar inson himoyasi uchun ishlash kerak. Ichki ishlar xalqni himoya qilish kerak. Hokim bo'lasanmi? Bosh vazir bo'lasanmi? Yo yuqoridagi senat bo'lasanmi? Idite vi k chorto deyish kerak. Nimaga? Men xalq himoyachisiman. Bitta sizlarning buyrug'ingiz tufayli xalqqa yomon ko'ringim kelmaydi. Ichki ishlarni, prokuraturani, sudlarni, oliy sudni, tuman sudlarini yomon ko'rsatishga men haqqim yo'q. Ti bo'lish meni nizvani. Ti kto takoy? Hokim bo'lsang sen o'zingga, yuqoridagi mulozim bo'lsang sen o'zingga. Men xalq himoyachisiman. Men bu formani xalq hisobidan kiyyapman. Bola chaqam ota-onamga oyligi xalq hisobidan olib boraman. Davlat menga ishongan ichki ishlar bo'ladimi? Prokuratura bo'ladimi? Davlat xavfsizligi bo'ladimi? Oliy sud bo'ladimi? Tuman sud bo'ladimi? Hech kimga men bo'ysunmayman. Men faqat konstitutsiyaga bo'ysunaman. Men xalqimni himoya qilish uchun men sud bo'lganman. Men xalqimni himoya qilish ichki ishlarda ishlamayman. Men xalqimni xizmat qilish uchun milliy gvardiyada ishlamayman degan buncha tushuncha bo'lmaguncha hech qanaqa o'zgarishga erishmaymiz. Imkon qadar hamma like bosib Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Bu 7 yillikda prezidentimiz juda katta marraga erishmoqchida. Bu marraga erishish uchun korrupsiyani yo'q qilishimiz kerak. Tanish bilishchilikni yo'q qilishimiz kerak. Qaysi yuqori mulozimdan? Mana endi bitta sizlarga misol keltiraman. Yo senatdan, yo bosh vazir, yo hokimni topshirig'i bilan ichki ishlar bitta asossiz, nohaq adolat bitta qolib turib, agar bitta fuqaroni qamasa, unga ta'zik o'tqisa, hech kim tinch turmaydi. Xalqimiz prezident aytgandek hamma narsaga chidaydi, lekin adolatsizlikka chidamaydi. Yo'qlikka ham chidaymiz, pulsizlikka ham chidaymiz, ishsizlikka ham chidaymiz, lekin adolatsizlikka chidamaymiz. Buni hamma eshitib qo'ysin. Baxtiyor Islomov oliy sud raisi qilib bekorga prezidentimiz qo'ymadi. Baxtiyor Islomov o'sha xalqqa noroziligini olib kelyotgan, xalqqa nohaqlik qilib adolat haqiqat qolib turib mantiqni tanish bilishchilik qilyotgan, yo befarqlik qilib, yo befarqlik tufayli bitta chiqarilgan qaror davlatga, prezidentga ishonchsizlik olib kelyapti. Nima uchun Qidir Nazar Olloqulovga o'tib ketishyapti? Nimaga ozodlikka chiqib ketishyapti? Nimaga BBCga chiqib ketishyapti? Nimaga chet elga chiqib ketishyapti? Nimaga O'zbekistondan surib yuborishyapti? Bilasizlarmi? Nimaga? Xalqqa, prezidentga xiyonat qilgan ayrim mansabdorlar oylik nima uchun olyapti? Ishga nima boryapti? Nimaga boryapti? Haligacha bilmaydi. Men ko'p joyga bormaman. Xalqni muammosi bilan uxlab o'tirishdi. Prezidentimiz aytgandek. Ayrim mansabdor shaxslar uxlab o'tiribdi. Bitta knishka olgan. Shu knishkaga nomiga kelgan fuqaroni anaqaga nazoratga olamiz deb yozib oladi. Bir yil o'tadi. Oylar o'tadi. Yillar o'tadi. Yana kelsangiz yana shu knishkasiga yozadi. Uyalmaydi. Ko'zini pirlatmaydi ham.
yolg'on gapirib uyalmaydi ham. Men oxirgi mahal qatga borsam ham knishkasi qani dedim. Oldingi yilga yozib olgan, men o'sha bitta masala xalqqa muammosi bilan 5 yildan beri yuribman. Qanani yozib olgan knishkasi desam, uyalmay, netmay, nima deydi? Yengi tutdim deydi. Demak, har tizimda xalqqa aldab o'tsalam, knishkaga nazoratga olindi. Albatta ijobiy hal qilinadi. Sizlarning huquqingizni himoya qiladigan konstitutsiya bo'yicha dardimizni 1 soat, 2 soat, 1 yil, 2 yil, 5 yil qabrga kirib gapiryapmiz. Yugurib kelishadi anaqalari knishkaga yozib olishadi. 5 yildan beri adolat yo'q. 5 yildan beri yuribmiz. Nimaga bunaqa? Nima? Prezident siyosatiga qarshimisizlar? Prezident xalqqa, davlatga prezident yomon ko'rsatayotganlar bilasizlarmi kimsizlar? Sizlar bo'lasizlar. Menga juda ko'p ma'lumotlar bor. Men faqat davlat xavfsizligiga endi ishonaman. Davlat xavfsizligi Absalom Azizov bilan prezidentga men endi hammasini chiqarib yuboraman. Allohga ming qatr shukr, mana ijtimoiy tarmoq 16 milliondan oshib meni odam ko'ryapti. Ikkita kanalim bor. Lotinchada Olim Sulaymonov YouTube kanali, bu yerda salkam 2000 ga yetib qoldi va kirilchada Olim Sulaymonov YouTube kanalim 100 mingga yetdi. 100 ming podpishchik, 16 milliondan oshib auditoriya ko'ryapti. Bu O'zbekistonning yarmi degani. Prezidentimiz nima deyapti? Xalqqa nazariga tushgan, xalqqa orqasidan erchitib olgan, yoshlarimizni vatanparvarlikka, adolatga kelgan murojaatchilarni hammasini eshitibman. Eshitsam katta mahorat, voy, meni ham eshitadigan odam bor ekan deb. Andijondan, Qo'qondan, Qoraqalpoqdan, Rossiyadan, Ukrainadan, Belarusdan, Amerikadan, Koreyadan, Qozog'istondan, butun dunyodan telefon qilishyapti. Allohga ming qatr shukr. Xalqimni nazariga tushdim. Xalq deputati bo'lishi ham, xalq sevgan deputat ham, adolatli deputat ham hammani qo'ldan kelmaydi. Demak, prezidentning ikkita farmoyishiga ko'ra, yo prezident tomonidan senatga saylanaman, xudo xolasa. Yo bo'lmasa xalqqa o'sha e'tiborga tushgan, xalqqa izzatiga tushgan inson senat bo'la oladi. Men senatni ham yo'qotaman. Senatga katta vakolat berilgan. Xalqqa murojaatlarni eshitish, qaysi tizim, qaysi mulozimlar ishlamayotgan bo'lsa, borib senat, prezidentdan keyin senat, senatlar turadi. 100 ta senat turadi. 100 ta senat tadbirkorlik bo'yicha, fuqarolik bo'yicha, o'sha sud tizimi bo'yicha, boshqa bo'yicha ishlash kerak. Gender tenglik bo'ng'iryapmiz. Lekin ayollarimiz hammasi murojaat qilyapti. Yo'q, seni himoya qilmaydi, kambag'allarni hech kim himoya qilmayapti, deyapti. Televizorda ko'ryapmiz deydi. Konstitutsiya kuchga kirdi. Gender tenglik har bitta ayolni himoya qilish majbur. Nimaga pastga tushib ishlamayapsizlar? Men xudo xolasa senat bo'laman. Tanzila Narboyevani komandasida ishlayman. O'sha yerda xudo xolasa prezidentni asosiy vazifa bilan bo'yicha men xizmat ko'rsataman. Ishlamayotgan hokimlarni ham bilaman, ishlayotganlarni ham bilaman. Qatta tizim chirigan, qatta poraxo'rlik bo'yapti, qatta tanish bilish bo'yapti, qatta yer sotilyapti, qatta pul evasiga ishga olinyapti, qatta poraxo'rlik bo'yicha ishga olib, mana bu adolat haqiqat qolib, mana bu mutaxallarni zo'rlab bo'yapti.